Assalomu alaykum. Elektromobillar savdosi bilan shug'ullanuvchi ZTY Car Energy va boshqa avtosalon egalarining firibgarlik jinoyatlariga oid mavzusini davom ettiramiz. Bu gal 200 dollarga aldangan hamyurtlarimiz kredit sirtmog'iga ilinishlarda banklarning roli qanday bo'lganiga e'tibor qaratdik. Ko'rsatuv avvalida ZTY Group kompaniyasi qanday qilib shuhrat qozongani va o'zini odamlarga ishonchli kompaniya sifatida ko'rsata olgani haqida qisqacha to'xtalsak. 2022 yil apreliga kelib ZTY Group elektromobil sotish, olish, uni quvvatlash va servis xizmatlari yo'nalishlarida faoliyat yurituvchi yirik kompaniya sifatida PR aksiyalari o'tkaza boshlaydi. Turli ommaviy axborot vositalari, blogerlar va boshqa mashhur kishilar bunga jalb etiladi. Specialno dla vas ZTY Car Energy. Importyor elektromobili v Uzbekistane ZTY Car Energy otkrivayet svoy tretiy filial v Toshkente. O'zi asli biznes, shu zaryadlash bo'yicha biznes ham o'shandan boshlandi-da. O'zimni ehtiyojdan. Tan olish kerak, bunday ko'rsatuvlar hatto kunuzda ham berilgan. Bunda saytning reklama bo'limi tomonidan kompaniya hujjatlari tekshirilganda hech qanday kamchilik aniqlanmagan. Hatto mazkur kompaniyaning o'sha vaqtdagi ekologiya qo'mitasi bilan hamkorlikni yo'lga qo'ya olgani bular orasida eng ishonchlisi bo'lsa ajab emas. Yashil iqtisodiyot tamoyilini yaratishda elektromobillarning o'rni katta. Shu sababdan ham kompaniya ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi bilan hamkorlikda faoliyat olib bormoqda. Endi esa fuqarolarni boshi berk ko'chaga yetaklagan katta miqdordagi kreditlar ishsiz va doimiy daromadsiz kishilarga qanday qilib osongina berib yuborilganini 4 bank va ularning mijozlari misolida ko'rsatib beramiz. Ro'yxatimizda 4 Milliy bank, Azialyans bank, Ziroat bank va Turon bank bor. Milliy bank Fatima Yasinjonova 2023 yilning 24 noyabr kuni EVSky avtosaloni bilan BYD rusumli avtomobili uchun 47,550,000 so'mlik shartnoma imzolaydi. Ayni shu kuni Yasinjonova nomiga Milliy bankning Bektemirdagi bank xizmatlar markazidan 60 oyda qaytarish sharti bilan 2023-670 sonli avtokredit shartnomasi rasmiylashtiriladi. Kredit miqdori 203,775,000 so'm. Bankka o'zini o'zi band qilganlik haqidagi ma'lumotnoma va kredit ta'minoti sifatida kreditni qaytmaslik xataridan sug'urta polisi taqdim qilingan. Qizig'i, avtosalon va bank bilan bo'lgan shartnoma ham, o'zini o'zi band qilganlik to'g'risidagi guvohnoma ham aynan 2023 yil 24 noyabr kuni olingan. Hammasi bir kunda, juda tez va oson. Fatima Yasinjonovaga ko'ra, u pasport ma'lumotlarini avtosalon egalariga bergan bo'lgan. Shular asosida avtosalondagilar barcha hujjatlarni tayyorlab, bankka taqdim qilishgan va mijoz shunchaki borib tayyor qog'ozlarga imzo chekib kelgani aytiladi. Boshqa bir fuqaro Sadoqat Jalilova ham Milliy bankdan xuddi shuncha 203,775,000 so'mlik avtokredit olgan. U bankning Yakkasaroydagi markaziga topshirgan o'zini o'zi band qilganlik ma'lumotnomasi va EVSky avtosalonining shartnomasini 9 noyabrda. Sug'urta va bank shartnomalarini esa bir kun o'tib 10 noyabrda olgan. Ya'ni bir kun farqni hisobga olmasa, yuqoridagi ikkita mijoz ham bir sutka ichida ham avtosalon bilan shartnoma tuzib, ham o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida davlat ro'yxatidan o'tgan, ham bankdan kredit olishga ulgurgan. Hamma narsani birdaniga bankka chaqirishgan bizani, o'sha Dilshod degan odam chaqirgan, to'g'ri bankka borganmiz. Ular bank bilan avtosalon sheriklikda o'zlari hamma narsani ular o'zlari tayyorlagan. Bizga kirganmiz, shunda bitta joyga qo'l qo'yib bersiz bo'ldi degan. Biz qo'l qo'yib chiqib ketganmiz. Qolgan hamma narsasini to'lovlarini yu, qolgan shartnoma hammasi avtosalon bilan bank o'zlarining o'rtasida bo'lgan. Biz hech narsada qatnashmaganmiz. Azialyans Bank. Dildora Shabilova 2023 yil 3 noyabr kuni Greenwood MCJ bilan avtomobil yetkazib berish to'g'risidagi shartnomasini tuzgan. 6 noyabr kuni esa Azialyans Bankning Fayzobod bank xizmatlari markazidan 282,975,000 so'm miqdorida kredit olgan. Uning ham kredit shartnoma muddatlari o'zini o'zi band qilganlik ma'lumotnomalarini olganlik vaqti bilan bir kunga to'g'ri kelgan. Xuddi shu MCJ bilan shartnoma imzolagan Ravshan Sodiqov esa bankning Shayxon Tohir bank xizmatlari markazining mijozi hisoblanadi. U oddiy talaba, hech qayerda rasman ishlamaydi, daromadi ham yo'q. Hatto o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida davlat ro'yxatidan ham o'tmagan. Shunga qaramay, unga 293,454,000 so'mga iste'mol krediti ajratilgan. Ziroat bank Bekzod Aminov 2024 yil 27 aprel kuni o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tgan. Bunda o'zini buyurtma asosida tovarlarni yetkazib beruvchi shaxs deb ko'rsatgan. Bungacha esa u rasman ishsiz, daromadsiz edi.
Shunday bo'lishiga qaramay, o'tgan yili 13-dekabrda u Ziroat bankdan 240 million so'm miqdorida qarz olishga muvaffaq bo'lgan va summalarni Quvvat Motors MCJ rasmiylariga o'tkazib bergan. Turonbank. Oddiy talaba yigit Sherzod Mirsobitov 2023 yil 29 sentyabrda Turonbankning Do'rmon bank xizmatlari ofisidan 454 million so'mlik uy bekasi Dildora Latipova 30 noyabrda Yashnobod bank xizmatlari markazidan 260 million so'mlik avtotransport uchun iste'mol kreditini olgan. E'tiborlisi, ularning ikkisi ham na rasman ishlaydi, na o'zini-o'zi band qilgan. Biroq ular inobatga olinmay, tijorat banklari tomonidan ularga yirik summada qarzlar berilavergan. Avval aytganimizdek, banklarning ichki tartibiga muvofiq o'zini-o'zi band qilganlar uchun ham kredit paketlari mavjud. Uni berish qonunga zid emas. Ammo jarayonda yuqoridagi holatlar e'tiborga olinishi kerak edi. Xo'sh, banklar qarz berishda mijozlarning risklilik darajasini qanchalik o'rganishgan? Nima uchun hatto o'zini-o'zi band qilmagan, ishsiz, daromadsiz odamlarga katta summada kredit ajratilgan hamda nima sabab mijozlarni sudga bergan? Milliy bank va Azialiyans bank undiruvni sug'urta kompaniyalarga emas, mijozlarga qaratishmoqda. Shu savollarga javob olish uchun kunuz shu 4 bank bilan bog'landi. Aytish kerak, tahririyat dastlabki materialni tayyorlash chog'ida ham banklardan, xususan Milliy bank va Ziroat bankdan izoh so'ragan. Qolaversa, Azialiyans bankning mijozlaridan biri bilan bo'lgan sudda tinglovchi sifatida ishtirok etib, bankning huquqshunosi bilan ham suhbatlashgan. Ammo yuqoridagi birorta savollarga javob ola olmagandi. Keyinchalik Milliy bank matbuot xizmati avvalgi javobini takrorlab, to tergov jarayonlari tugab, sud bo'lmaguncha ma'lumot bera olmasligini, bunga ruxsat yo'qligini ma'lum qildi. Azialiyans bank vakillari esa intervyu formatida izoh bera olishlarini, savollarga tayyorgarlik uchun biroz vaqt kerakligini ta'kidlashdi. Kunuz muxbiri kredit tashkilotidan savollarga javob olish uchun boshqaruv ofisida bo'lib, mas'ullarning tayyorlanishini yarim soatlar atrofida kutdi. Jarayonda suhbat uchun joy ham qidirib, endi masalani hal qilganimizda chakana kreditlash boshqarmasi boshlig'i vazifasini bajaruvchisi Jahongir Do'stbekov intervyu bera olmasligini, bank yozma ravishda rasmiy munosabat taqdim qilishini aytib qoldi. Lekin hozircha bu munosabat berilgani yo'q. Ziroat bankning marketing bo'limi vakillari esa vaziyat huquqshunoslar bo'lim boshliqlari tomonidan o'rganilayotganini, aniq ma'lumot keyin berilishini aytishdi. Lekin bu tijorat banki ham hali rasmiy izoh berganicha yo'q. Turonbank esa yuqorida misol tariqasida keltirilgan holat bo'yicha tushuntirish berdi. Unga ko'ra, mijozlarning risklilik darajasini hal qilish masalasi kredit summasining 30-40% qismini boshlang'ich badal sifatida kiritish talabi qo'yilganidan boshlangan. Shartnoma talabiga ko'ra, mijozlar berilayotgan qarzning bir qismini to'lash majburiyatini olishgan va uni to'lashgan ham. Izohga ko'ra, yuqoridagi holatda bank haqiqatan ham hech qayerda ishlamaydigan, doimiy daromadga ega bo'lmagan, o'zini-o'zi band qilmagan fuqaroga iste'mol kreditini ajratgan. Tijorat muassasasi tomonidan jismoniy shaxslarga birlamchi va ikkilamchi bozordan elektromobil va gibrid avtotransport vositalarini sotib olish uchun Eco Green Car nomli avtokreditni ajratish to'g'risidagi nizomi qabul qilingan. U asosida uy bekasiga 260 million so'm miqdorida kredit shakllantirilgan. Bankning rasmiy saytidagi xabariga ko'ra, Turonbank har qanday markadagi elektromobil yoki gibrid mashinalar uchun 4 yil muddatga 660 million so'mgacha Eco Green Car avtokreditini ajrata oladi. Avtokredit birlamchi va ikkilamchi bozordagi mashinalar uchun ajratiladi. Asosiysi, rasmiy daromadga ega bo'lmaganlar ham rasmiylashtirishi mumkin, deyiladi xabarda. Kunuz holat bo'yicha Markaziy bank munosabati bilan qiziqib, regulyatorning matbuot xizmati bilan ham bog'landi, ammo bankdan javob ham, intervyu tashkil etishning ham imkoni bo'lmadi. Jinoyat ishlari bo'yicha tergov harakatlari davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, bu ish doirasida 6 kishi qamoqqa olingan, 200 nafardan ziyod fuqarolar esa jabrlanuvchi sifatida e'tirof etilgan.